shunaqa pishu hamda ustiga odam chiqsa ham bukilmaydigan dori apparatda tekinga xarid qilib olish imkoniyati bor. Dori apparatimizni ko'rishinglar mumkin, hech qayerda sinmagan hamda bukilmagan ham bo'ladi. Chunki sifatlari juda ham a'lo dori apparatda siz tekinga xarid qilib olish imkoniyati bor. Tekinga qanday xarid qilamiz ukam deganlar uchun bitta laykni bosib, kanalga obuna tugmasini bosib qo'yadigan bo'lsangiz, mana shu dori apparat sizga tekinga beriladi. Agar ko'rishinglar mumkin, atrofda 200 ming, 250 ming so'm sotilayotgan dori apparat sizga tekinga beriladi. Pishuligini ko'rdilaring, sifatlariga gap bo'lishi mumkin emas. Bonusimizni qayerdan va qanday olamiz deganlar uchun agroservis do'koniga kelib turib, o'zingizga yoqqan turdagi texnikani xarid qilasiz va bonus sifatida o'zingiz yutib olgan apparatni xarid qilib olib ketishingiz mumkin. 100 so'm ham pul olinmaydi, tekinga beriladi. Faqatgina shartini ham bajarish kerak. Bitta laykni bosib, kanalga obuna tugmasini bosib qo'yishingiz kerak. Bu yerda obuna tugmasi, shuni bitta bosib qo'ysangiz, mana shu dori apparat sizga tekinga, pishuligini ham ko'rdilaring. Arzonroq dori apparat bo'lsa, sinib bukilib ketib qolardi, lekin buni sifati juda ham zo'r. Xo'p, bugun sizlarga tanishtiradigan apparatlarim Gusunitsali Metabolic balonlik ko'rishinglar mumkin va oddiy varianti. Ko'pchilik so'rayapti, ukam balonligi qachon keladi deganlar uchun balonli variantlari yetib keldi hamda yangilik nasadlari ham to'rttadan chiqyapti akalar. Ichini agatlari, pluglari, selkalari va orqasida turgan chizillarigacha ham chiqadi. Balonli variantini bemalol mana bunaqa qilib minib yursalar ham bo'ladi. Mana ustiga shundoq chiqasizda, lekin suraveradigan joy akalar, bemalol odamni ham tortib ketadigan joy. Xo'p, yo'lda yurish uchun juda ham qulay qilib ishlangan. Burilishlari ham mana ko'rishinglar mumkin, juda ham zo'r. Agarotga borguncha balonini bemalol qo'yib ketishinglar mumkin. Agarotga borgandan keyin balonni shunday bitta bolgakasi bilan bo'shatadigan bo'lsangiz, bemalol sizga juda ham zo'r ishlab beradi. Mana oddiygina bitta bolgakada turadi, shu bolgakani shunday yechadigan bo'lsangiz, balon chiqib ketadi va mana bunaqa oddiy gusunitsa apparat bo'ladi. Farqini bitta ko'ramiz, buni ham bitta yetalab ko'rsatadi ustakamiz. Mana ko'ramiz, ko'rishinglar mumkin. Mana buni batta qo'yib qo'yamiz. Mana endi oddiy variantini ham bitta ko'rsataman. Oddiy varianti mana shunaqa asfalt joylarda, qattiq joylarda sepi tez sinib qoladi hamda sekin yurish kerak bo'ladi, chunki sepi tez sinib qoladi. Mana bunaqa balonligini oladigan bo'lsangiz, sizga juda ham zo'r va uzoq umr xizmat qilib beradi hamda gusunitsa apparat olayotganda birinchi o'rinda seplariga e'tibor beramiz. Mana seplarida bunda pechati yo'q, hech qanaqa akalar. Pechatli sepidan olish kerak. Pechatli sep qandoq bo'ladi deganlar uchun, pechatlarda mana bunaqa seplari bo'ladigan bo'lsa, bu original gusunitsa apparati, chunki seplariga pechatlar qo'yilgan bo'ladi. Juda ham va sifatli va original va hamda qattiqroq joylarda haydasalar ham seplari sinib ketib qolmaydi. Gusunitsa apparat xarid qilganda birinchi o'rinda shu seplariga qarab xarid qiladigan joyi. Xo'p, hozir sizlarga qisqacha ma'lumotlarni, narxlarini ham tanishtirib o'tib ketaman. Kimga shunaqa gusunitsa apparati qiziq bo'ladigan bo'lsa, agroservis do'konlariga kelib xarid qiladigan joy. Narsalari, xo'p, agatlari bor akalar, pluglari bor, selkalari bor, orqasida kichkinagina chizilchalari bor hamda agat oladigani bor. To'rt xil nasadkasi bilan narxi $800. Balonli variantiniga e'tibor beramiz. Balonli, seplari pechatli, original varianti. Sepini bez pechat, balonsiz variantini oladigan bo'lsangiz, $600 $700 patolog bo'ladi. Yo'q, ukam, bizga balonli varianti qiziq desangiz, balonli varianti $800 to'rt xil nasadkasi bilan hamda yutib olgan bonusingizni ham bemalol olib ketasiz shunda kelganingizda. Xo'p, oddiy variantini olaman deganlarga, yana oddiy variantlardan ham bor, soni cheklanmagan miqdorda. Kimga nechta kerak bo'lsa ham bor. Do'konda chekiradigan bo'lsa, boshqa turlari 7 ot kuchli salarkali, 7 ot kuchli benzin, 9 ot kuchli salarkali suvli hamma modellarimizdan bor. Lekin sizlarga eng zo'rini hamda eng sifatlisini ulashamiz. Shuning uchun sepi pechatlisini sizlarga tavsiya qilyapmiz. Ko'rishinglar mumkin mana. Seplarini, balonlarini bitta yechilishini ustakamiz ko'rsatib beradi. Balonlarini yechilishlari ham juda ham oson va yengil yechiladi. Xo'p, keyin ko'pchiligiga bu narsa yangilik, ukam bu nima ish qiladi o'zi, nima uchun olishimiz kerak buni deganlar uchun, agarotlarni ichida 50, 60, 70 agatlarni ichini tushib chopiq qilish kerak bo'ladimi, pul yuqilish kerak bo'ladimi, chizil qilish kerak bo'ladimi, shu ishlarini hammasini qiladi. Agar videoni oxirigacha ko'rsangiz, buni yerni ichida chopiq qilayotganini, kultivatsiya qilayotganini, agat olayotganini videolarini qo'yib o'tib ketaman. Mana balonlarini ham bir kishi ko'ryapsizlar, bemalol olib qo'yadi va balonni shunday chiqarganlaringdan keyin o'qni o'zi qoladi. O'q xalaqit qiladi ukam, sizlarning bolgakada qatirilgan shuni o'q topdi, sizlarning o'qimiz ham chiqib ketadi avtomatik va oddiy gusunitsa apparat bo'ladi. Ishingizni tugatasiz, balonni shunday qo'yasiz, yetalab uyingizga ketaverasiz. Xo'p, aytib o'tganimdek, bu sizlarga aytayotgan modelim benzinli, original, seplari pechatli varianti. Nasadkasi to'rttadan komplektni ochari, pulugi, selkasi, chizili bor. Narxi $800. Kimga qiziq bo'lsa, qanaqasi kerak bo'ladigan bo'lsa,
ekranda pastidagi nomerlarga telefon qilib, Agro servis do'konlaridan xarid qilishingiz mumkin. Endi bir qator ishlashlarini ham ko'ramiz.